Mabodo yeb qo'ysanglar, 1 yilda kasaldan boshinglar chiqmay qoladi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana tovuqni qanaqa joyini yesa bo'ladi, qanaqa joyini yesa bo'lmaydi, shularni o'zim kesib chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Bizga hurmatli mijozlar, mana qanotlarini kesib olamiz. Qanotni kesgandan keyin ham joyini olib tashlaymiz, tirnoq joylari. Bu joylarni yeb bo'lmaydi. Biodrasi, golini eng shirin joylari bo'ladi. Sportsmen akalarimizga ham maslahat beramiz. Terisini обязательно olib yeyish kerak. Shunda foyda bo'ladi. Ham yog'lari shashliklarga zo'r ketadi. Mana bu dumida, mana bu bezi bo'ladi. Shunda olib tashlasanglar pokiza bo'ladi. Keyingi sizlarga aytayotgan narsamiz bo'ynida bezi bo'ladi. Mana shunday mabodo yeb qo'ysanglar, 1 yilda kasaldan boshinglar chiqmay qoladi. Mana bunaqa bezlari bo'ladi. Bularni shilib olib tashlayverasizlar. O'shalarga ahamiyat beringlar. Mana. Bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Like va podpiska bosib, hech narsa chiqmasin.